Ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Biz bugun berkinmachoq o'ynaymiz 10 ming dollarlik muzlatkich yutish uchun. Bolalar esa xohlagan joyga berkinishi mumkin. Server, qani darvozalarni och. Yo xudoyim, men qayerga berkinishni bilmayapman. Xudoyim. Ular Amerikaga berkinishi mumkin. Aziya, Yevropa, Afrika. Qayerga xohlashsa berkinishi mumkin. Yo xudoyim, axir bu ozodlik haykali-ku, qanday chiroyli. Men Yaponiyada bo'laman. Agar men berkinmasdan qochib yursamchi? Axir bu aqlga sig'maydi. Ularni dunyo bo'ylab izlashimiz kerak. Qanday ularni topamiz? Ularni izlagancha butun umrimiz ketadi. Men mana bu yerga berkinaman. Menimcha hech kim topolmaydi. Oh, ajoyib. Meni hech kim bu yerdan topolmaydi. Mana bu yer menga yoqdi. Yo, men uchun mana bu yer ajoyib joy. Men o'zimga o'simliklardan skin yasayman. Men albatta g'olib bo'laman. Menimcha mana bu yer yomon emas. Mana bu yerga tushsam hech kim ko'rmasmikin? Ajoyib joy. Men esa ikki daraxtni o'rtasidan joy topdim. Ajoyib joy. Biz esa Yaponiyadamiz. Qani boshladik. Men ham o'zimga bir ajoyib joy topdim. Agar jimgina o'tirsam hech kim meni ko'rmaydi. 10 9 Qani tezlashtiramiz. 1 Qani boshladik! Ura! Yo xudoyim, ular uchib kelishyapti. Ular biz tomonga uchib kelishyapti. Ey, xavotir olma. Har doim ham Eiffel minorasini buzavermaysan. Mana senga Fransiya. Oy, Texna, Antarktidaga kimdir bormi? Agar men senga bu informatsiyani bersam, menga nechta muzlatgichni pulini berasan? Agar menga aytsang, men senga 5000 dollarlik muzlatgich qo'shib beraman. 5000 dollarlik muzlatgich. Qani bu yerdan uchdik. Yo xudoyim, yo xudoyim. Iloyim Kris meni ko'rib qolmasin. Chandler, nega ularga meni sotib qo'yding? Ey, blin, men bilmay qoldim. Sen shu yerdasan. Yo'q! Ha, bu aniq. Sen shu yerlardasan. Bu yerni portlatamiz. Nima? Senda bombalar bormi? Ha, bolajonim. Kris, sen meni hayotda topolmaysan. Oh, men seni ko'rdim. Men seni ko'rdim. Sen g'irromlik qilyapsan. Men seni o'ldirdimmi? Yo'q. Ey, shoshma, men seni aniq. Chandler, men seni o'ldiraman. Sen hech qachon muzlatgich ololmaysan. Men seni baribir o'ldirdim. Ey, sen meni portlatib yubording. Oy bolalar, kim sherigini menga sotib beradi? Rossiyada juda ham ko'p odam bor. Men Rossiyani o'zim izlayman. Bu yerda kimdir bormi? Alo? Ey, yo'q xudoyim. Tushunmadim. Men hujum qilayotganimni sen Yo'q sezyapsanmi? xudoyim, men o'lib qoldim. Yo'q, ey, men seni o'ldirdimmi? Ha, shunday. O, men o'zim ham hayron qoldim. Sen shu binodamiding? Ha, men ichida edim. Yes sallani, yes sallani padaringalarni. Mana endi biz dunyodagi eng katta muzlatgichni oldidamiz. Yordam beringlar, men muzlab ketdim. Chandler, sen bu o'yinda birinchilardan bo'lib o'lib qolding. Ha, men xato qildim. Men eshityapman. Menimcha Fandi Kanadada bo'lsa kerak. Men bilishim bo'yicha Yangi Zelandiyada odamlar ko'p. Ey, u aldayapti. Sen uni aldomiga ishonma. Qani bo'lmasam tekshirib ko'ramiz. Qani Yangi Zelandiyada odam bormikin yoki yo'qmikin? Meni muzlatgichimni hech kim ololmaydi. Balkim Avstraliyadadir. Qani bo'lmasam operaga hujum qilamiz. Balki u yerda odam bordir. Yangi Zelandiya o'zi qayerda edi? Shu yerdami? O'zi u yerda yozib qo'yilgan biladi. Qani o'qichi nima deb yozilgan? Anilan dublyajga obuna bo'ling deb yozilgan ekan. Men Yangi Zelandiyani topolmayapman. Ey, menga kimdir aytib yuborsin. Yo xudoyim, u shu yerga uchib keldi. Yo xudoyim, Chandler, men hali ham tirikman. Ha, men tushunishim bo'yicha sizlar bizni xaritadan ko'ryapsizlar. Oy, axir bu g'urrom-ku. Biz 5 daqiqadan so'ng Aziyani yer bilan bitta qilamiz. Nima? Ey, shoshmanglar. Obbo, mayli, yo xudoyim. Yaxshi, lekin men Kanadadaman, u yerda emas. Obbo, nimalar qilib qo'ydim? Meni kutib ol, men esa Kanadaga qarab uchyapman. Ay, blin. Opa. Yo'q. Yo'q! Wildcat, oy, ahvollar qanday? Nega bu yerga kelding? Qoshlaringga bit tushsin. Yana ozgina va sen o'lasan. Hoy, hoy, men o'lyapman. Ay, ay, la'nati. Mana o'ldim. Endi ko'ngillaringiz tinchmi? Wildcat'dan muzlatgich kerak emas ekan. Jimmy, menimcha biz bu yerga kecha. Nima bo'ldi, Chris? Menimcha men kimnidir ko'rdim mana bu yerda. Ey, bu yana kim bo'ldi? Oy, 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 bir daqiqa, bir daqiqa. Men sizlarga hozir fokus ko'rsatib beraman. Xo'sh, qanday fokus ekan? Haligi men sizlarga shuni aytmoqchi edimki, sizlar meni hech qachon ushlolmaysizlar. Muzlatgich meniki bo'ladi. Ey, shoshmanglar. Ey, men tiqilib qoldim. Ey, men ey. Oy, men sen bilan kelishib olmoqchiman. Qani o'zingni lotkanga chiq. Xo'sh, biz sen bilan kelishib olamizmi? Biz hozircha 10 ta odamdan 2 kishini topdik. Biz seni hozir o'ldirib yuborishimiz mumkin. Agar sen bizga ikkita odamni qayerdaligini aytsang, biz seni o'ldirmaymiz. Texno, ikkita odamni joni uchun o'zingni joningni qutqarib qolishga tayyormisan? Menga yana bitta lotka kerak. Mayli, mana ol. Xo'sh, sen bizga hozir ikkita odamni qayerdaligini aytasan yoki biz seni o'ldiramiz. Men hozir Just bilan Viorpini mana bu yerda ko'ryapman. Mana bu yer deganing qayer? Mayli, biz boramiz, lekin sen bizga yo'lni ko'rsatib borasan. Chris, og'a. Mayli, Mr. Beast va Chris to'g'ri yo'lda boryapti. Meni yuragim sezyapti, ular mana shu binoda. I? Oh, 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 oh! Obbo. Kris, uni ko'rmaganday qilamiz. 100% u aqldan ozadi. Oh, jin ursin. Men hozir uni oldiga sakrayman, uni reaksiyasini ko'ramiz. U hali ham bizni ko'rmayapti deb o'ylayapti. Kris, bunga qara. 360. U meni ko'rmadi deb o'ylagandim. Men aniq bilaman, Texno biz qurgan qamoqdan chiqolmaydi. Gaplaring to'g'ri-yu, lekin bir tekshirib ko'rish kerak uni. Nahotki menga ishonmaysizlar? Ey, bu yerdan qanday chiqib ketding? Senda hatto blok ham yo'q U qochib ketibdimi? Qanday? Men lotkani tashqari tomonga qo'ygan edim, shuning uchun qochib keta bildim. Kris! Jin ursin, men qattiq qo'l bo'la olmayman, shuning uchun meni aldash oson. Mana endi bizda 3 ta qo'lga olinganlar bor. Diqqat, ey, diqqat! Endi sizlar menga berkinganlarni topishga yordam berasizlar. Xavotir olmanglar, ulardan biri Chandler. Shuning uchun menda ikkita yordamchi bor. Justin, menimcha mendan xafa bo'lmading degan umiddaman. Bo'pti, Fandi, hammasini unutamiz. Chris, Chandler, qani Amerikaga uchinglar. Well, Kate va Bjorn, sizlar Afrikaga uchasizlar. Men esa ovni Yevropadan Oy, boshlayman. Chandler, mana bu yerga kelgin. Jin ursin, ular yoppasiga uchib kelishyapti. Ular bizni izimizga tushdi. Voy dod! Obbo, ular xuddi meni orqamdan kelishganga o'xshaydi. Obbo, hozir qo'rqqanimdan siyib qo'yaman. Menimcha bu yerda hech kim yo'q. Obbo, ular Afrikani portlatishyapti. Mayli, hozircha bu yerdan ketaman, lekin men bu yerga yana qaytib kelaman. Menimcha bu yerdan quyon qilish kerak. Axir men o'yinchiman. Axir men tez yuguraman. Kim meni oldimdan chiqsa birma-bir o'ldiraman. Ay, yo'q, jin ursin. O, men kimnidir ko'rdim. Qayerda? Qani, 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 qani. Ay, obbo, obbo. Men uni ushladim. Ay, blin. Ha. Hozircha meni hech kim topgani yo'q. Smoland, nimalar bo'ldi, oshna? Aslida men yutdim, shunchaki sen meni ko'rmading. Askar Smoland, xo'sh, kimnidir sotishga tayyormisan? Alyaskada kimdir bor. Bo'ldi, boshqa narsa aytmayman. Alyaska? Tushunarli. Hozir ular Alyaskaga uchib Remboni ushlashadi. Biz berkinganlarni teng yarmini topdik. Mana endi yer sharini kichraytirish vaqti keldi. Endi men Shimoliy va Janubiy Amerikani kichraytiraman. Men Yaponiyadan qochib mana bu yerga kelishga majbur bo'ldim. Qara do'stlar, jangovar tayyorgarlik a'lo darajadami? Yangi truskalarni kiyib, olg'a! Bo'pti, men hozirgina yangi truska kiydim. Bu esa Karl. To'g'risi meni sichishim kelyapti, shuning uchun meni o'rnimda u 10 minut o'tiradi. Hammaga salom, men Jimmyning o'rnidaman. Menimcha seni kallang katta ekan. Senga shunday tuyulyapti. Oh, menimcha men otishmani eshityapman. Ha, ular hammasini portlatyapti. Amerikaga xush kelibsiz. Bu yerda berkinishga hatto g'or ham yo'q ekan, faqat daraxtlar bor, la'nati. Balki men mana shu yerga berkinsam meni topolmasmikin? Bu yerdan qochish kerak, qochib qol! Oy, Rembo! Men hali yashashni xohlayman, olg'a! Otinglar, otinglar, nega qarab turibsizlar? Otinglar! Ushla uni, u qochib ketyapti, ushla! Yo, yo, yo! Rembo, men seni точно nishonga oldim. Yaxshiyam Remboni oldiga berkinmagan ekanim. Bilasanmi nima Rembo? Men senga Taco Belldan 500 dollarlik kartochka beraman. Axir men Mr. Beastman. Rembo, agar menga kimnidir topishga yordam bersang, men senga muzlatgich olib beraman. Bittasi Kaliforniyada. Menimcha ular uni topishsa kerak. Menga muzlatgich kerak. Ey, jin ursin, yo'q. Yo'q. Ey, men bittasini topdim. Ey, Spyfy, Spyfy, yo'q, Spyfy. Ular shu yerda yurishibdi. Yo'q, iltimos, yo'q, yo'q. Ular uni topishdi. Men muzlatgich yutib oldim. Yaxshiyamki Spyfy meni o'ldira olmadi. Yo'q, xudoy, ular meni ko'ryaptimi? Oy, Mr. Beast, men Spyfyga muzlatgich va'da qildim. O'ylashim bo'yicha men muzlatgich va Taco Belldan 500 dollarlik kartochka olaman. Shunday, Mr. Beast aldashni yomon ko'radi. Ha, chiroyli qilib sichib keldim. Oy, e'tibor beryapsizlarmi? Chegaralar qisqarib boryapti, qisqarib. Oy, sen qayerdasan, la'nati? Daraxt daraxting bilan qo'parib tashlayman. Texno bor kuchi bilan harakat qilyapti. Menimcha berkinish uchun skinni almashtirgan. Oh, kimni ko'ryapman? Ey, kimni ko'ryapman? Yo'q, yo'q, bu yerda hech kim yo'q, bu yerda hech kim yo'q. Mayli, men seni o'ldirmayman agar sen bir kishini qayerdaligini aytsang. Agar xaritani o'rtasiga borsang, sen aniq kimnidir topasan. Mayli, rahmat. Endi sen Yo'q, o'lishing yo'q, kerak. seni Sen o'lishing o'ldirmayman kerak. deganding. Men seni aldagan. Atiga 3 kishi qoldi. Niye, bu kim bo'ldi? Mayli, kelinglar, kelishib olamiz. Sizlar menga 5000 dollar berasizlar, men sizlarga bitta odam topishga yordam beraman. Ya, orzu ayb yo'q. Menga 5000 dollar beringlar, men sizlarga Technoplay qayerga Qani berkinganini oldin ko'rsataman. ko'rsat, keyin beramiz. Menimcha men bilaman qayerdaligini. Ye, shoshmanglarchi. Ey! Quloq solinglar. Fandi tepada burchakda o'tiribdi. Yo'q, qayerda? A! Oho, Texno, sen o'lding. Mana endi 2 kishi qoldi. Ey, Konor qochib ketyapti. Ey, men uni ushladim. Men uni ushladim. Bu degani bu o'yinda Fandi g'olib bo'ldi. Oy, men maysalar ichiga berkingan edim. Shuningdek, u muzlatgich 10 ming dollarga yutib oldi. Ura! Muxlislarga ikki og'iz gapirib bersang. Men.